Salam aziz bulağanlar, sizler bilen yana men, Ustaz Abakus xanım. Mental arifmetika derslerimizin devam ettiramız. Esingizde bolsa, ötken derste biz küçük formula, küçük doz formulamızdan faydalanan halde iki xanalı sonlarını işleşini başlayan edik. Bugün hem şu formulamızdan faydalanan mavzuyumuzdan devam ettiramız. Yani iki xanalı sonlarda küçük doz formulamızdan koşken halde misallarını işleyimiz. Hazır, birinci ötken dersimizin az yine tekrarlayıp olamız. Gigin ise yeni mavzuyumuzun birgelikte başlayalım. Bulağalar misallarını başlayalımız. Demek çap kolumuzdan faydalanan halde işleyimiz. Çünkü iki xonali sonlarını çap kolumuzda bacaramız. Kettik. 20, koşu 20, koşu 40, 50'ni koşup, 10'ni ayramız, ayru 60 ve koşu 30, 50'ni koşup, 20'ni ayramız. Cevabımız 50 bo'ladi. Keyingi misalımız 30, koşu 10, koşu 10 yana 50'ni koşup 40'ni ayramız ve koşu 20 hem de ayru 40 50'ni ayırıp 10'ni koşamız. Cevabımız 30 bo'ladi. Keyingi misalımız 60 ayru 20 50'ni ayırıp 30'ni koşamız. Koşu 30 50'ni koşup 20'ni ayramız ve ayru 20. Cevabımız 50 bo'ladi. Şu tertipte endi mürakkeplaştırgan halde iki xonali sonlarni işleşini devam ettiramiz. Mana bu lug'atlar misollarni ko'rib oldik. Biz hozir yaxli sonlardan foydalandik, ya'ni 10, 20, 30, 40 sonlardan foydalangan holda misollarni ishladik. Hozir esa 11, 22, 33, 44 kabi sonlardan foydalangan holda misollarimizni ishlaymiz. Ayru va qo'shuvga oid misollarni ko'rib chiqamiz. Misollarni ishlashimiz uchun hozir ikkita qo'limizni bosh barmog'imiz hamda ko'rsatkich barmog'imizni ochgan holda xuddi qisqichbaqani qisqichlarga o'xshatib ochib olamiz va misollarimizni ikki qo'limiz yordamida ishlaymiz. Tayyor bo'lsangiz boshladik. 22 qo'shuv 22 qo'shuv 11 11 qanaqa qo'shamiz? 55 ni qo'shib 44 ni ayramiz. Chunki birni do'sti 4 edi, 11 ni do'sti shunda 44 bo'ladi. Qo'shuv 22 va yana qo'shuv 22. Javobimiz 99 chiqadi. Keyingi misolimiz 55 ayru 44, 55 ni ayirib 11 ni qo'shamiz. Qo'shuv 33, qo'shuv yana 33, 55 ni qo'shib 22 ni ayiramiz hamda ayru 22. Cevabımız 55 bo'ladi. Keyingi misolimiz 66 qo'shuv 22 ayru 33 va yana ayru 33 55 ayirib 22 ni qo'shamiz. Chunki 3 ni do'sti 2 edi, shunda bizda 33 ni do'sti 22 bo'ladi. Keyingi misolimiz 44 qo'shuv 11 55 ni qo'shib 44 ni ayiramiz. Qo'shuv 22 ayru 33 55 ni ayirib 22 ni qo'shamiz va qo'shuv 22. 55 ni qo'shamiz, 33 ni esa ayiramiz. Javobimiz 66 chiqadi. Bulog'onlar, hozir esa doskadagi misollarni birgalikda ishlaymiz. Diqqat bilan kuzating. Tayyor bo'lsangiz boshladik. 22 qo'shuv 33, 55 ni qo'shib 25 ni ayiramiz. Ayru 11 qo'shuv 44, 55 ni qo'shib 11 ni ayiramiz va ayru 22. Cevabımız 66 bo'ladi. Keyingi misolimiz 66 ayru 33 55 ni ayirib 22 ni qo'shamiz. Qo'shuv 22 55 ni qo'shib 33 ni ayiramiz. Qo'shuv 44 va ayru 11. Cevabımız 88. Keyingi misolimiz 88 ayru 44, 55 ni ayirib 11 ni qo'shamiz. Qo'shuv 11, 55 ni qo'shib 44 ni ayiramiz. Qo'shuv 22 va ayru 33, 55 ni ayirib 22 ni qo'shamiz. Javobimiz 44. Keyingi misolimiz 33, qo'shuv 33, 55 ni qo'shib 22 ni ayiramiz. Qo'shuv 22, ayru 44, 55 ni ayirib 11 ni qo'shamiz va qo'shuv 11, 55 ni qo'shib 44 ni ayiramiz. Javobimiz 55. Keyingi misolimiz 22, qo'shuv 33, 55 ni qo'shib 22 ni ayiramiz. Ayru 44, 55 ni ayirib 11 ni qo'shamiz, qo'shuv 11 va qo'shuv 55. Javobimiz 77. Keyingisi 77
ayırı 22, koşu 33, ayırı 44, 55 ayırı 11'ı koşamız, koşu 11, cevabımız 55. Kendi misalımız, 66, ayırı 44, 55 ayırı 11'ını koşamız, koşu 22, koşu 33, 55'ini koşup 22'ni ayıramız ve ayırı 22. Cevabımız 55 bo'ladi. Keyingi misolimiz 11, qo'shuv 11, qo'shuv 33, 55 ni qo'shib 22 ni ayiramiz. Ayiru 22, 55 ni ayirib 33 ni qo'shamiz va qo'shuv 44, 55 ni qo'shib 11 ni ayiramiz. Javobimiz 77. Keyingi misolimiz 44, ayiru 33, qo'shuv 44, 55 ni qo'shib 11 ni ayiramiz. Qo'shuv 22 va ayiru 33. 55 ni ayirib 22 ni qo'shamiz. Javobimiz 44 bo'ladi. Oxirgi misolimiz 22, qo'shuv 44, 55 ni qo'shib 11 ni ayiramiz. Ayiru 55, qo'shuv 33 va qo'shuv 33 ni 55 ni qo'shib 22 ni ayiramiz. Javobimiz 77 bo'ladi. Mana bilog'onlar, hamma misollarni ishlab ko'rdik. Hozir esa sizlarga uyga vazifa beriladi. Ekraningizda ko'ringan misollarni o'z abakusingiz yordamida ishlang va albatta javoblarni bizga yuborib qo'ying. Bilog'onlar, hozir esa motorika mashqimizni bajaramiz. Tayyor bo'lsangiz, boshladik. Bugungi motorika mashqimiz ikki xonali sonlarga oid bo'ladi, ya'ni bugungi ishlagan misollarimizdan motorika bajaramiz. Ketdik. 11 qo'shuv 11, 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 11 qo'shuv 11 va endi xuddi shuni chap tarafdan boshlab bajaramiz. 11 qo'shuv 11, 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 11 qo'shuv 11. Bir tarafdan bajarib bo'ldik, endi esa ikkita tarafdan bajarib ko'ramiz. Xo'p, 11 qo'shuv 11, 11 qo'shuv 11, 11 qo'shuv 11, 11 qo'shuv 11. Mana endi har bitta qo'limizda 10 martadan bajarib ko'ramiz. O'ng qo'limizda 10 marta, chap qo'limizda 10 marta bajaramiz va bitta qo'limizga ketgan vaqtini taymer yordamida o'lchaymiz. Bu bizga shu tezligimizni oshirish uchun va misollarni tezroq yechishimiz uchun yordam beradi. Bilog'onlar, hozir esa mantiqiy masalamizga navbat keldi. Diqqat bilan tinglang. Bugungi mantiqiy masalamiz matematikaga aloqador. O'ylaymanki, matematikani yaxshi biladigan o'quvchilar bularni bemalol topishadi. Juda ham oson bo'ladi siz uchun. Demak, ko'rib turganingizdek, doskada kvadrat hamda yulduzcha shakli tasvirlangan. Kvadratni perimetri 36 cm'ga teng, hamda yulduzcha ko'rib turganingizdek, uchburchaklardan tashkil topgan atrofi, uchburchaklar esa teng tomondan iborat. Agarda kvadratni perimetri 36 cm bo'lsa, yulduzchani perimetri necha cm bo'ladi? Shuni siz topishingiz kerak bo'ladi va javoblaringizni izohlarda yozib qoldiring. Mana bilog'onlar, bugungi darsimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Darslarimiz shulardan iborat edi. Berilgan vazifalarni albatta o'z abakusingiz yordamida bajarib ko'ring, hamda ko'proq o'zingizda ishlashga, misollarni ko'proq va tezroq ishlashga harakat qiling. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.